Assalomu alaykum. Sizlar bilan Hammabop TV kanali. Bugungi tezkor xabarlarimizda Huawei'ning Aliash Group kompaniyasi O'zbekiston mehmonxonasini sotib olish taklif etildi. Shohjahon Ergashev IF chempionlik kamari uchun jang qiladi. Krasnoyarskda turar joy gaz portlashi oqibatida 3 xonadon qulab tushdi. O'zbekistondagi bozor narxlari. Sergey Strobidagi serialdagi kamon buyuk o'zichi Toshkentga keldi. Toshkent viloyatida qo'ylarni o'g'irlagan kollej o'quvchilari ushlandi. Ayollar soni erkaklardan kam bo'lgan 11 mamlakat. Aliash Group kompaniyasi delegatsiyasi mehmonxonani biznesni yangi binolar qurish, shuningdek kelajakda foydalanish uchun rekonstruksiya qilish kerak bo'lgan mavjud obyektlarni xususiylashtirish yo'li bilan rivojlantirishga alohida qiziqish bildirdi. Ana shunday obyektlardan biri O'zbekiston mehmonxonasi bo'lishi mumkin deya xabar qildi vazirlik. Huawei'ning Aliash Group kompaniyasi O'zbekiston mehmonxonasini davlat ulushini sotib olish taklif etildi. Bu haqida O'zbekiston tashqi savdo va investitsiyalar vazirligida kompaniya ijro direktori Muhammad Ali Shayx boshchiligidagi Aliash Group delegatsiyasi bilan muzokaralar yakunlari bo'yicha ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, shu kunlarda davlat O'zbekiston mehmonxonasining 80% ulushini sotuvga qo'ygan edi. Avvalroq Huawei'ning Aliash Group kompaniyasi o'z do'konlari tarmog'ida ishlash uchun O'zbekiston fuqarolarini yollash imkoniyatini ko'rib chiqayotganini xabar qilgandi. Shohjahon Ergashev IFBF chempionlik kamari uchun jang qildi. Professional boksning super yengil 63.5 kg vazn toifasida ringga chiqayotgan Shohjahon Ergashev 15 jang, 15 g'alaba, 14 nokaut. 15 fevral kuni Toshkent vaqti bilan 16 fevral tong soat 6:00 o'zining navbatdagi jangini o'tkazadi deb xabar berildi. Shu kuni Shohjahon amerikalik bokschi Michael Spokesga 19 jang, 19 g'alaba, 5 nokautga qarshi ringga ko'tariladi. Jang AQShning Kansas shtatidagi Kansas Star arenasida o'tkaziladi. 10 raunddan iborat mazkur bellashuv super yengil vazn toifasining IBF International chempionlik kamari uchun kechadi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Shohjahon Ergashev WBA International kamar olib qo'yilganligi haqida xabar bergandi. Krasnoyarda turar joy maishiy gazning portlashi oqibatida 3 xonadon qulab tushdi. Bu haqida shahar favqulodda xizmatlar manbasiga tayanib gazeta xabar berdi. Portlash oqibatida binoning 2-chi va 3-chi qavatlar qismi vayron bo'lganligi ta'kidlanmoqda. Qutqaruvchilar qisman qulab tushgan uyning vayronalar ostida ayol kishining jasadi topgan. Hozirda uning shaxsi aniqlanmoqda. FBV xodimlari turar joydan 18 kishini evakuatsiya qilganligi ma'lum qilinmoqda. O'zbekiston bozoridagi narxlar: eng qimmat qo'y go'shti Farg'ona dehqon bozorida, eng arzon guruch Farhod dehqon bozorida qayd etildi. O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi mamlakat bozoridagi narx navolarini o'rganishda davom etmoqda. Mamlakat bozoridagi oziq-ovqat, noziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlarining 2019-11 yanvar holatdagi narxlari e'lon qilindi. Mol go'shti 28 ming so'mdan 40 ming so'mgacha. Eng arzon narxlar bu hafta Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahri markazidagi dehqon bozorida 28 ming so'mdan 40 ming so'mgacha sotilmoqda. Eng qimmat Farg'ona markaziy bozorida 36 ming so'mdan 40 ming so'mgacha sotilmoqda. Qo'y go'shti 28 ming so'mdan 42 ming so'mgacha. Poytaxt bozorlarida 1 kg qo'y go'shti 28 ming so'mdan 40 ming so'mgacha sotilmoqda. Eng arzon narx 1 kg qo'y go'shti 28 ming 40 ming so'm. Tovuq go'shti 14 ming so'mdan 21 ming so'mgacha. Guruch 3,5 ming so'mdan 13 ming so'mgacha. Bu haftada ba'zi bozorlarda guruch narxi biroz qimmatlashgani kuzatildi. Eng qimmat narx Jizzax shahrining markaziy dehqon bozorida 5 ming so'mdan 13 ming so'mgacha. O'simlik yog'i 8 ming so'mdan 12,5 ming so'mgacha. Eng arzoni Farhod dehqon bozorida Toshkent shahri 8 ming so'mdan 11,500 so'mgacha. Un 1750 so'mdan 4900 so'mgacha o'tgan haftada narxlar saqlanib qolgan.
Şeker 4200 so'mdan 5500 so'mgacha. Eng qimmat narx Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrining markaziy dehqon bozorida 5000dan 5500 so'mgacha. Tuxum 400 so'mdan 650 so'mgacha. O'zbekiston bozorlarida bir dona tuxumning o'rtacha 150-650 so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Kartoshka 1200 so'mdan 3000 so'mgacha. Sevgi istirobidagi serialdagi Kamol Burakov o'zbekchilik Toshkentga keldi. Sevgi istirobi serialdagi Kamol obrazi orqali O'zbekiston tomoshabinlariga yaxshi tanish mashhur turk aktyori Burak O'zbekchilik Toshkentga keldi. U Zo'r TV telekanalida bir nechta ko'rsatuvlarda ishtirok etdi. O'zbekistonlik san'atkorlar bilan muloqot qildi. Ma'lumot uchun Turkiyalik aktyor va model Burak O'zchilik 1984 yilning 24 dekabr kuni Istanbul shahrida tug'ilgan. U Ma'mura universitetining foto, tasviriy san'at va kino fakultetini tamomlagan. Burak aktyorlik faoliyatini 2006 yilda boshlagan. U muhtasham 100 yil sevgi istirovi va cholqushi filmlarida obrazlari bilan butun dunyoga tanildi. Burak O'zchilikning Burchan Deniz ismli singlisi bor. Aktyor 2017 yil taniqli turkiyalik aktrisa Farhay Encevin bilan turmush qurgan. U hayotida qo'ylarni o'g'irlagan kollej o'quvchilari ushlandi. 2019 yil 8 fevral kuni Toshkent viloyatining Mohangaron tumanida yashovchi YIBGga murojaat qilib, unda shu yilning 7 fevralda o'tar kechasi noma'lum shaxslar uning uyining oldida joylashgan qo'yxonasidan 4 bosh qo'ylarni o'g'irlab ketganligini ma'lum qildi. Ko'rilgan choralar natijasida ushbu jinoyatni Ohangaron tumani Chet Suv mahallasida yashovchi Ohangaron aro iqtisodiy kasb-hunar kollejining 3-chi bosqich o'quvchisi XH va Angeret shahrining Samarqand mahallasida yashovchi Toshkent yuridik kolleji 2-chi bosqich o'quvchisi M.A.lar sodir etganligi aniqlandi. Ushlangan holat yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ayollar soni erkaklarnikidan kam bo'lgan 11 mamlakat. Admin aholisi tarkibida ayollar kam bo'lgan mamlakatlar ro'yxati tuzildi. Tarozi pallalari har xil bo'lishiga muhojirlar uy joy muammolari hatto menejment ham o'z ta'sirini ko'rsatdi. Norvegiya bu yerda erkaklar soni ayollarnikidan 12 mingga ko'proq. Islandiya bu yerda har 100 nafar ayolga o'rtacha 104 ta erkak to'g'ri keladi. Shu sababli hatto Islandiya hukumati Islandiya erkaklar turmushga chiqadigan chet ellik qizlarga pul to'lashga haq mish-mishlar tarqalib ketdi, ammo bu tezda rad etildi. Kanadada erkaklar ayollarga qaraganda 250 mingga ko'p. Bu ayollar ko'pincha ishlash uchun boshqa mamlakatlarga ketib qaytib kelmasligini bilan bog'liq. Grip muhojirlarning katta oqimiga qaramay gripda baribir ayollar tanqisligi bor. Xitoyda erkaklar ayollardan 34 million nafarga ko'p. Finlandiya statistika ma'lumotlariga ko'ra Finlandiyada 25 dan 54 yoshgacha bo'lgan 256 ming nafar erkak uylanmagan. Italiyalik ayollar kamdan-kam hollarda o'zlarini bu uy bekasi sifatida ko'radi va Koreya rivojlanishiga intiladi. Ko'pincha qizlar o'qish yoki ishlash uchun boshqa mamlakatlarga ketadi. Shvetsiya erkaklarning mo'lligi qochoqlarning katta oqimi bilan bog'liq. Ayni paytda Shvetsiyada ayollar erkaklardan 15 ming nafarga kam. Hindistonda 24 yoshgacha bo'lgan 100 nafar ayolga 110 ta erkak to'g'ri keladi. Shvetsiyada ham erkaklarning ko'pligi muhojirlar oqimi bilan izohlanadi. Angliyada ayollar erkaklardan kam pul topish kerak degan tushuncha yo'q. Shu sababli qizlar karyera qiladi va ko'pincha ish bo'yicha xorijga ketadi. Bugungi yangiliklarimiz shulardan iborat. Kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi bundan yangi videoroliklarni o'tkazib yuboring.